Добро пожаловать в город Нур-Султан. Нур-Султан шахрига хуш келибсиз. Bu yer Ostona shahri qanday bo'lgan bo'lsa, o'shanday. Shahar aholisi uzoq ta'tildan so'ng yana odatiy hayotga qaytmoqda. Prezident Nazarboyevning 30 yillik boshqaruvdan so'ng iste'fo berishi va poytaxt Ostonaning Nur-Sulton deb nomlanishi qozog'istonliklarni tom ma'noda larzaga solgan. Stolitsa Qozog'istona v Nur-Sultan. Ostona sama bila aktualnaya nazvaniye. Ostona o'zi munosib nom edi. Shaharning o'ziga xos reytingi, avtoriteti, imiji bor edi. Как бы он достоин? Albatta uning nomi shoh ko'chalarga munosib, lekin poytaxtga emasdir deb o'ylayman-ku. Nima uchun bo'lmasin? Mana kecha qayta nomlashga 15 million dollar ketarkan deb eshitdim. Bu pulga ko'pgina muammolarni hal qilish mumkin edi. Ammo hammasini hokimiyat o'zi hal qiladi. Bizning ovozimizni hech kim eshitmaydi. U Qozog'iston uchun juda ko'p ish qilgan va munosib deb o'ylayman. Qozog'istonni bunchalik rivojlantirish hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Это новый офис Nur-Sulton Nazarboyevning yangi ish yeri. Bu bino birinchi prezidentning kutubxonasi hisoblanadi. O'zining iste'fo nutqida Nazarboyev boshqaruvda qolayotganini aniq-taniq qilib aytdi. U millat lideri hisoblanadi. Parlamentdagi ko'pchilik Nur Atan partiyasining rahbari, shuningdek, Qozog'iston xavfsizlik kengashining umrbod raisi bo'lib qoladi. Мы наконец думали, дождаясь того, когда он уходит. Biz nihoyat uning iste'fosini ko'radigan kunlarga ham yetib keldik. Ammo ichimizda shubha bor edi. Но сомнение было внутри. Asxat Ahmedyorov Qozog'istonning ijtimoiy mavzuda asarlar yaratadigan kam sonli rassomlaridan. Uning asarlari jamiyatdagi noroziliklarni aks ettiradi. Это перевёрнутый трон. Bu to'nkarilgan taxt. Men bu o'rinda taxtni to'nkarish bilan uning mohiyatini ko'rsatishga uringanman. Bu Qozog'istonda hozir kechayotgan jarayonlarga mening munosabatim, ayniqsa poytaxt nomini Ostonadan Nur-Sultonga o'zgartirilishi meni larzaga solmay qo'ymadi. Mamlakatning boshqa yashovchilariga o'xshab. Nur-Sultan. Это потрясло меня. Это потрясло меня так же, как и каждого жителя нашей страны. В городе Нур-Султан много Nur-Sulton shahrida juda ko'p narsa birinchi prezident nomi bilan bog'langan. Mana bu Nazarboyev nomidagi universitet. Shahar aeroporti ham Nur-Sulton Nazarboyev nomi bilan ataladi. Qolaversa, uning tug'ilgan kuni shahar kuni sifatida nishonlanadi. Qaysidir darajada bu biz uchun uyatli va sharmandali hol albatta. Ya'ni, gap Qozog'istonning mamlakat sifatidagi brendi haqida boryapti. Agar prezidentning iste'fosini xalqaro maydonda ancha bosiqlik bilan qarshilashgan bo'lsa, key qaysidir ma'noda bu yaxshi ham degan munosabatlar yangradi, poytaxtning qayta nomlanishi siyosiy ma'noda orqaga ketish deb qabul qilinadi. Наша столица должна носить и имя нашего президента и называться